السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آج اللہ تعالیٰ کے فضل سے بگن اللہ تعالیٰ نے فضل مرحمت بلان آنگلیا داگے انصار اللہ اجوش مسنن یہ لکھ اجتماع سے بشرن موخدا بھونگا اقتواسن من انصار نارنن اعتبار نے نہایت دا اساسی ہم دا مہم نرسا گا خرط مخچمان او ہم بولسا نماز در نماز ہر بر مومن چون فرض اما قرق یاشدن سون منن یاشم ہر کنے اولغایگن ساین عمرم کنلار آز کال مخدا دیگن حز توزو پیدا بولش کرک شند احوال دا یعنی منن اللہ تعالی حضور دا حاضر بولش وقتم یقنلش مخدا او یرد بزنن ہر بر عمل مس حساب کتاب کھلنا دے دب اللہ تعالی گا عبادت کھلش ہم دا نماز اوخش کا کھپرا گا اعتبار قراتلش لازم دیمک شندی حالت دا اولمدن کھین گے حیات گا و آخرت کھنے گا ایمان کھلترا دے گن ہر بر مومن کشے اللہ تعالی و بندہ لارنن حق حقوق لارنن ہم ادا کھلشو چون تشویش لانے شکھے رک و اللہ تعالی نن حضور دا اوز کچھ قوت لارے گا یرشا بو حق حقوق لارنن ادا کھلے یوتب حاضر بولشم اس لازم اللہ تعالی نماز اوخش گا اعتبار مسن قراتش بلان برگا نماز دا دوامی لک بولش وقت دا ادا اتلش و جماعت بلان اوخلش چون ہم دقت مسن تھارت گن نماز قائم کھلش گا بویرل گن نماز نے قائم کھلشنگ مانا سے اون اوز وقت دا و جماعت بلان ادا اتشتر اما شون عرصہ خزاتلا دے کے انصار اللہ یوشما سے ہم اوز حسابات لارے دا بونے کورب چکسا لر کھرک کورب چکش لارے ہم ضرور انصار لار یتو ہم دا جدی یوشگا یتشگا خرم آئی جماعت بولب نماز و خوش چون اعتبار خرتش کھرک بولگانے دیکھ اعتبار خرت مائی دلار دیمک آئین اقصا انصار لار باشقا لارگا نسبتاً بو نرسا گا کھپرک اعتبار خرتش لازم اولار نے ہر بر آزا سے جماعت بولب نماز و خشکا عادلانگن بولش کھیرک ہر بر ناصر اوز اوزن کھورب چکش کھیرک ہر بر نماز نے جماعت بلان و خشکا حرکت خلش کھیرک اوغر بیتاب لکھ و خندے در باشکا مجبور لکھ دن بولک نماز نے جماعت بلان ادا خلش کا ترشش کھیرک اگر مسجد یا کہ نماز مرکز یقین بولمسا اوندا او جائید آگے کشلار بران بروید جملانب جماعت بولب نماز اخی الشاد
agar bunga ham imkoniyat topilmasa unda oila a'zolari birgalashib jamoat bo'lib namoz o'qishsin. Bu narsadan yosh bolalarga ham o'smirlarga ham jamoat bo'lib namoz o'qish ahamiyatining hissi paydo bo'ladi. Qisqasi, Ansarulloh Alloh taolaning dinini qoyim qilish, unga amal qilish va amal qildirishda o'z rolini o'ynagandagina haqiqiy shaklda Ansarulloh bo'la oladilar. Agar ular insonning tug'ilish maqsad muddaosi bo'lgan ibodatni bajarmayotgan bo'lsalar, mas'ul qilib tayinlangan kishilardan amal qildirmayotgan bo'lsalar yoki amal qildirishga harakat qilmayotgan bo'lsalar yoxud o'z namunalarini taqdim etmayotgan bo'lsalar, unda ular faqat nomigagina ansorullohdirlar. Bugun yordamchilar kerak bo'ladigan qilichlar va o'qlar bilan jang bo'lmayapti. Hazrat Masih Ma'ud alayhissalom bizning g'olib chiqishimiz quroli duodir deb aytganlar. Demak, Ansarulloh bo'lishingiz uchun duoning bu qurolidan foydalanishingiz lozim. Buning uchun Alloh taolo aytib o'tgan yo'l yo'riq bilan bu qurolni ishlatish lozim. Biz shunday qilganimizdagina Hazrat Masih Ma'ud alayhissalomga bayat qilish haqqini ham ado etuvchi bo'lamiz. Aks holda u zot alayhissalom qayta qayta shunday ta'kidlaganlar: agar sizlar gaplarimni tan olmasangiz, o'zlaringizda pokiza o'zgarishlarni qilmasangiz, o'z ibodatlaringiz haqqini ado etmasangiz, menga bayat berishdan hech foyda yo'q. Demak, har bir nosir o'zgacha o'zini u qay darajada namozga rioya qilmoqda, u o'z bolalariga qanaqa namunani taqdim etmoqda, uning namozlari ahvoli va kayfiyati qanaqa, namozlar faqat bir farz va yuk deb tushunilib ado etilmoqdami yoki haqiqatan Alloh taolaning roziligiga erishish uchun bajarilmoqdami deya o'zini tekshirib chiqishi zarur. Hazrat Masih Ma'ud alayhissalom namozning muhimligi, uning farz ekanligi, hikmati, uni o'qish yo'l yo'rig'i, maqsad muddaosi, falsafasi, vaqt falsafasi, qisqasi har bir mavzuni turli uslublarda bayon qilib e'tiborimizni tortganlar. Men hozir u zot alayhissalomning namozning ahamiyati va hikmatini yoritadigan ba'zi iqtiboslarini taqdim etaman. Hazrat Masih Ma'ud alayhissalom bir joyda namozlarni muntazam va kandasiz o'qish to'g'risida nasihat qilib shunday deydilar: namozlarni kandasiz o'qinglar. Ba'zi kishilar faqat bir mahal namozni o'qib olishadi. Ular esda tutsinlarki, namozni o'qimaslikka ruxsat yo'q. Hattoki payg'ambarlarga ham o'qimaslik uchun ruxsat berilmagan. Bir hadisga ko'ra, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam oldiga bir yangi jamoat kelib, namozni o'qimaslik uchun ruxsat so'ragan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: qaysi dinda amal yo'q bo'lsa, u din hech narsa emas, deb marhamat qildilar. Shuning uchun bu narsani yaxshilab yodda tutinglar. O'z amallaringizni Alloh taolaning ahkomlariga muvofiqlashtirib olinglar. Alloh taolo shunday marhamat qiladi. Alloh taolaning oyat alomatlaridan bittasi shuki, osmon va yer uning amri bilan qoyim qola oladi. Ya'ni Alloh taolaning roziligi bo'lgandagina yer va osmon qoyim qoladi, aks holda yo'q. Ba'zida mizoylari moddiy narsalarga moyil kishilar tabiatga sig'inuvchilarning dini ergashishga loyiq deb aytishadi. Zero sog'liqni saqlash usullariga amal qilinmasa, taqvo hamda tahoratdan qanaqa foyda bo'ladi? Odamlar o'z falsafalarini to'qib chiqarib olganlar. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: ma'lumingiz bo'lsinki,
Allah Taala'nın ayet alamatlarından bir tanışan şu ki, bazıda dariler ham fayda vermeyi koyadı. Sağlıkını saklaş vasıtaları ham, dari ham, küçüle tabib ham iş kursatmaydı. Bırak Allah Taala'nın buyruğu bolganda, tezkare işler ham onların kaladı. Demek bunun için Allah Taala bilen alaka ornatış lazım. Ve o için en yakşı vasıta onga ibadet kılış ve ibadetler cümlesinden namazını ada etiştir. O zat aleyhissalatu vesselam yana namazının hakikati, muhimliği ve insan ve onun ihtiyacı hem de namazının kanaka kayfiyeti buluşu gerek. Bu narsalarını bayan etip şunu dediler. Namaz özü ne mi? Namaz özüge khas bir duadır. Amma kişiler bunu padişahlarının soluğu deyip çünşadı. Nadanlar bunu hem bilmeydiler ki Allah Ta'ala'nın bu narsalarına ne mi ihtiyacı var? Onun şahsi ganiliğine insanın dua, tasbih ve zikr bilen band buluşuna ne hacet var? Aksinçe bunda insanın özüge her tam anlama faydalar var. O bu yol arkalı öz maksadına erişedi. Men bugünkü kunda adımlarının ibadetler, takva ve dindarlık bilen muhabbeti yok. Yakınlığını korup katlı kapsuslanamam. Bunga sebep resim rüsumlarının amalaşken zahar tasiri var. Şu sebepten Allah-u Teala'ya nisbeten bolgan muhabbet savup gitmekte. İbadette kanaka lezzetleniş gerek bolsa onaka lezzet yok. Dünyada Allah Teala özüge khas lezzet ve halavet koymagan narsanın özü yok. O her bir narsada lezzet koygan. İnsan ondan özüge khas bir lezzet ne sezade. Bir betab kişi nafis ve şirin narsadan lezzetlen almaydı. Onu açık ya ki bemaza deyip topgan edik. Kudde şunday ilahi ibadette lezzet ve halavet topmaydı gen kişiler. Oğuz kasalligi hakkı da havatırlanışı gerek. Betab kişinin ağzı bemazzap olup korup o hiç nesanın tahmini sezmeydi. Biz köpçelik betab kişilerde bu ahvalini kuzatamız. Kimler namazda lezzetlenmeseler manası şu ki ular ham kasaldırlar. Zira men ayet-i budganım dek dünyada Allah Teala birer lezzet koymagan narsanın özü yok. Allah Teala insan bolasını ibadet için yaratken onda nima sebepden bu ibadette lezzet ve halavet bulmasın. Lezzet ve halavet var ama ondan lezzet ve halavet topadigan kişi buluşu lazım. Allah Teala ve ma halaktul cinna vel insa illa liyabudun de merhamet kıladı. Eğer insan ibadet için gene yaratılgan bolsa, onda ibadette lezzet ve halavet hem yukarı derecede buluşu lazım. Aks halde Allah Teala insanın maksat muddaasız yaratgan. İnsan birer bir işte lezzetlenmese, o işini kendi becerir aladı. O zat aleyhissalatu vesselam devam etip şunu dediler. Biz bu narsanı özümüzün kundalık kuzatış ve tecrübe ve tecrübemizden yakşı düşünü alamız. Mesela karınlar, azı kokat ve barça yegulik hamda içimliklerini Allah-u Teala insan için yaratken o ondan lezzet ve rahat olmaydı mı? Nema onun tamı, mazası ve his etiş için onun ağzı da til mevcut emiş mi? Nema o güzel narsalarını korup şu cümleden canlı ve cansız mevcudatlar gullar, meyveler, tağlar, güzel narsalar, hayvanat ya ki insanlarını korup lezzetlenmeydi mi? Albatta o lezzetlenedi. Yokumlu ve ahınraba avazlarını işitip kulakları lezzetlenmeydi mi? Nima ibadette lezzet yokligine isbatlaşıcın yana birer dalil gerek mi? Allah Teala biz ayol ve erkekini cüft kılıp yarattık deydi. Erkek kişini rağbetlantırdı ham. Şunda mecburiyetini kursatganı yok. Aksinçe bir hıl lezzetini ham kursattı.
agar bundan ko'zlangan maqsad faqat zurriyat qurishgina bo'lganda edi, unda muddao amalga oshmas edi. Yaxshi bilib olinglar, ibodat hech qanday soliq va yuk emas. Bunda ham lazzat va rohat bor. Bu lazzat va rohat dunyodagi barcha lazzatlar va barcha nafs rohatlaridan yuqsiroqdir. Bir betob kishi nafis va shirin azuqaning lazzatidan mahrum qolganidek, xuddi shunday ilohiy ibodatdan lazzatlanmaydigan kishi baxtsizdir. Demak, namozda lazzatlanmaslik insonning kamchiligi, namozlarga e'tibor bermasligi va Alloh taolaning fazl marhamatidan mahrum qolishidir. Qisqasi, biz oramizdan shunday kishilar xavotirlanishlari lozim. U zot alayhissalom haqiqiy namoz qanaqa bo'ladi? Bu narsani izohlab shunday deydilar. Esda tutinglar, namoz shunday narsaki, undan dunyo ham, din ham yashnaydi. Ammo namoz o'qiydigan ko'pchilik kishilarni namozlari lanatlaydi. Alloh taolo favaylul lil musallin allazina hum an salatihim sahun deb marhamat qilganidek, ya'ni namoz haqiqatidan bexabar kishilarga lanat bo'lsin. Namoz shunday narsaki, inson uni o'qib har qanday buzuq va behayoliklardan saqlanadi. Bunday namoz o'qish insonning o'z ixtiyorida emas. Bu uslub Alloh taolaning yordami va qullovisiz hosil bo'la olmaydi. Inson duolar bilan band bo'lmaguncha shunday xushu va huzur paydo bo'la olmaydi. Shunday namoz o'qish va bu maqomga erishish uchun bir tomondan inson yomonliklardan saqlanishi kerak. Ikkinchi tomondan Alloh taolaning fazl marhamatini tortish uchun xushu va huzur kerak. Sizlarning kuningiz, tuningiz, hattoki hech bir vaqtingiz duolardan xoli bo'lmasin. Qisqasi, namozdan lazzat va halovat olish uchun Alloh taolaning fazl marhamatini hosil qilish uchun uning huzuriga egilish kerak. Turganda, yurganda uni zikr qilib turish va huzu hamda xushuni so'rash lozim. Inson shunday holatni yuzaga chiqarganda namozlardan ham lazzatlanadi. U zot alayhissalom namoz lazzatlanmaslik sababi va buning muolajasini bayon etib shunday deydilar: men kuzatamanki, odamlar namozlaridan Alloh taolo namozlarda qo'ygan lazzat va halovatdan bexabar bo'lganliklari uchun g'ofil va dangasadirlar. Bunga eng katta sabab ana shudir: yana shahar va qishloqlarda yashaydiganlarda yanada ko'proq dangasalik va g'ofillik bo'ladi. Shaharlarda yashaydigan kishilar o'z ishlari bilan band bo'lganliklari uchun ko'proq dangasalik qilishadi. 50% ham chaqqonlik va haqiqiy muhabbat yuzasidan o'zining haqiqiy xoyasi oldiga boshini egmaydi. Shunda savol tug'iladiki, nega bu lazzatdan ularning xabari yo'q va ular bu mazani tatib ko'rmaganlar ham? Boshqa dinlarda muntazam qilinadigan ibodatlar yo'q. Gohida shunday ham bo'ladiki, biz o'z ishlarimiz bilan mashg'ul bo'lganimizda muazzan azon chaqiradi. Ular uni xuddi qalblari aziyat chekkanidan eshitishni ham xohlamaydilar. Bu kishilar rahmga loyiqdir. Bu yerda ham shunday kishilar borki, ularning do'konlari masjidlar ostidadir. Biroq ular masjidga kirib ham qo'ymaydilar, ya'ni namoz o'qimaydilar. Demak, men aytmoqchimanki, Alloh taoladan nihoyatda dard va jo'shqinlik bilan: ey Alloh, qanday qilib sen mevalar va narsalardan turli xil lazzatlarni ato etgansan? Xuddi shu kabi bir marta namoz va ibodatning mazasini ham tatirib qo'y deb duo qilishi kerak. Yeyilgan narsa esda qoladi. Qaranglar, agar biror kishi biror go'zalga zavq bilan qarasa, u uning esida qoladi. Agar u biror xunuq va badbasharani ko'rsa, uning barcha tuzilishi mujassamlanib ko'z oldiga keladi. Ammo agar hech qanday aloqa bo'lmasa, hech narsa esida qolmaydi.
xunuklik va go'zallik ham inson ularga e'tibor bilan qarashi sababli esda qoladi. Agar hech qanday aloqa bo'lmasa, unda hech narsa esda qolmaydi. Xuddi shunday, benamozlar nazdida namoz bir soliqdir. Ya'ni sovuqda behuda ertalab turib, tahorat olib, har qanday rohat va osoyishtaliklarni tark etib, o'qishga to'g'ri keladi. Darhaqiqat, u undan bezor bo'lib ketgan. U namozdagi lazzat va rohatni tushuna olmaydi. Uning xabari ham yo'q. Unda namozda lazzat qanday hosil bo'lsin? Men kuzatamanki, bir aroqxo'r va nashavand kishi lazzat olmaguncha ketma-ket iste'mol qilaveradi. Hattoki u xumorga beriladi. Donishmand va solih kishi undan foyda ko'ra oladi. Ya'ni u namozda davomiylikni ixtiyor qilib, lazzatlanmaguncha o'qib ketaversin. Hamda Alloh taoladan, ay Alloh, menga boshqa narsalarda ato etgan lazzat va halovatni namozimda ato etgin, deb duo qilib tursin. Buni davom ettirib o'qib ketaversin. Hatto u lazzatni topib olsin. Aroqxo'r kishining lazzat hosil qilish maqsad muddaosi bo'lganidek, barcha kuch va e'tiborlarini jamlab namozda lazzat hosil qilish maqsadi bo'lsin. So'ngra samimiylik va yoshqinlik bilan hech bo'lmasa nashavand kishiga o'xshab istirob va g'amlam paydo qilib lazzat hosil qilish uchun duo qilsin. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: men rostini aytaman, albatta albatta u lazzat hosil bo'ladi. Yana namoz o'qiganda undan hosil bo'ladigan foydalar va ihsonni ham nazarda tutsin. Innal hasanati yuzhibna sayyiat, ya'ni ezguliklar yomonliklarni yuvib tashlaydi. Demak, bu ezguliklar va lazzatlarni qalbga jo qilib, Alloh taolo menga siddiqlar va muhsinlarning namozlarini ato etsin, deb duo qilsin. Alloh taolo innal hasanati yuzhibna sayyiat deb marhamat qilgan, ya'ni ezguliklar yoki namoz yomonliklarni yuvadi, yoki yana bir joyda shunday marhamat qilgan: namoz buzuq ishlar va yomonliklardan saqlaydi. Ammo biz kuzatamizki, ba'zi kishilar namoz o'qishga qaramay yomonliklar qilishadi. Bunga javob shuki, ular namoz o'qishadi, ammo ruh va rostgo'ylik bilan emas. Ular faqat rasm rusum va odat sifatida bosh uradilar. Ularning ruhi o'liq. Alloh taolo bu narsalarning nomini ezguliklar deb atamagan. Bu yerda esa as-salot so'zini ishlatmay, ezguliklar so'zini ishlatdi. Holbuki ma'nosi bir xil. Bunga sabab shuki, o'z ichida rostgo'ylik ruhi va fayz barakaning ta'siri bor namozgina yomonliklarni yuvadi, deb namozning fazilati va husni jamoliga ishora qilsin. Shunday namoz shubhasiz albatta yomonliklarni yuvadi. Faqat o'tirish va turishning nomi namoz emas. Namozning mag'zi va ruhi o'z ichida lazzat va halovati bor duodir. Namozning ruhi va maqsadini hosil qilishga qanday harakat qilish kerak? Bu haqda u zot alayhissalotu vassalom shunday deydilar: namoz rukunlari shular jumlasidan qiyom, ruku, sajda va qada mavjud. Bu barcha holatlar namozda maqsadga erishish uchun va uning ruhini topish uchun qo'yilgan. Namoz rukunlari darhaqiqat ruhaniy o'tirish turishdir. Inson Alloh taolo huzurida turadi. Qiyom esa u ham xizmat qilish odoblaridandir. Ya'ni xizmat qiluvchi kishilar biror katta kishi oldiga borganda ehtirom bilan turishadi. Namozdagi qiyom ehtirom belgisidir. Ikkinchi qism ruku bo'lib, u buyruqni tan olishga va uni bajarishga bo'yin egib tayyorgarlikni ko'rsatadi. Sajda esa komil ehtirom, komil xoksorlik va ibodatning maqsad muddaosi bo'lgan o'zini yo'q deb hisoblashni izhor etadi. Inson sajda qilganda o'zini nihoyatda kamtarlik va xoksorlik holatiga olib boradi. Ibodatning maqsad muddaosi ana shu,
Yani men Allah Teala huzurunda başım neye gaman? Allah Teala bu adab ve usluplarını istelik için ve badanga batini yollardan nasiba veriş için tayin lagan. İnsan kanday zahiri şakılda bu narsalarını bacarayotgan bolsa ruhani şakılda ham ana şunday ruh ve narsalarını bacarışı kerek. Yani kalb ham qiyam, ruku ve sayda kilişi kerek. Bundan taşkare batini yollarını isbatlaş için zahiri yollarını ham kursatte. Hindi agar zahiri yollarda u içki ve batini yollarını kurnışıdır. Fakat taklitçega okşab, taklit kılınsa ve une bir ağır yük deyip düşünüp ondan kutluşga hareket kılınsa onda aytınlar ki ondan kanaka lezzet topla oladı. Kaçan kaça ondan lezzet ve halavet topmasa onun hakikati kandak ispatlanadı. Bu narsa ruham özünü yok kılıp kamil kamtarlık bilan ilahi astanasıga yıkılıp til gapradigan sözlarını ruham gapraganda yüz berade. Şu payda bir lezzet nur ve taskin hasıl bolade. Men bu narsanı yanada açıp bir mokçeman. İnsan kanca baskıçlardan utup insan şaklıga kilade. Yani en birinci nutfa belki ondan aldın ham nutfanın terkibi. Yani her kandayı azukalar ve ulanın tuzluşadan terkib topgan bolade. Sonra nutfadan keyin turli bosqichlar yosh bola, o'smir va keksalikdan o'tadi. Qisqasi u boshidan o'tkazgan bu barcha omillarni eslab Alloh taolaning parvardigorligini tan olib xaritasi doimo uning ongida bo'lsin. Shunda uning parvardigorligiga qarshi o'zining bandaligini qo'yishi mumkin. Inson qanday yaratilgan, qanaqa bosqichlardan o'tib ulg'aygan Allah Teala kendi kılıp beni bakıp durgan bu narsalarını oylaganda gene insanda hakiki bandalı kılışka imkan payda bula oladı. Kıskası maksat muddua şu ki namazdaki lezzet ve halavet ham bandalık ve parvardigarlık alakasından yüzüge kiladı. Parvardigarlıkning şahsi takadası şu ki insan özünü yok dek ve yok deb hesablama günça onun faiz barakası onunla nazil bulmaydı. Eğer şunday bolsa, onda en yukarı darayadaki lezzet onunla hasıl buladı. Bundan da katarak lezzet yok. Bu darayaga yetganda ve insan ruhu bütünleyi fena bulganda Allah Teala tamamen bir çeşmede kokadı. Allah Teala'dan bolak o barça narsalardan uzulup koladı. Şunda Allah Teala'nın muhabbeti onunla tuşadı. Bu ikkala coşkunluk yukarı taraftan parvardigarlık coşkunluğu ve kuyu tamamından bandalık coşkunluğu koşulganda bir özüge khas kayfiyet payda buladı. Onun namı salatdır. Demek ana şu salat yomanlıklarını kuydurup yubaradı ve özünün örneğine bir nur ve yorukluk kaldıradı. O salih kişi için yoldagi xavf xatarlar va qiyinchilik paytida bir yorug'lik taratuvchi sham vazifasini o'taydi va har qanday xas-xashak qoqladigan toshlar hamda uning yo'lidagi tikan va to'sqinliklardan xabar berib uni saqlaydi. Ana shu holatda unga inna salata tanha anil fahshay val munkar degan oyat to'g'ri keladi. Zero bu narsa uning qo'lida emas, uning qalbidagi taqchada bir yorug' chiroq qo'yilgan bo'ladi. Bu daraja esa kamil xoksorlik, kamil holatda o'zini kuyi deb tushunish, kamtarlik va to'liq itoatdan hosil bo'ladi. Undan keyin gunohining o'yi ham unda paydo bo'la olmaydi va bosh tortish ham unda yuz bera olmaydi. Buzuq ishlarga uning nazari ham bormaydi. Qisqasi u shunday lazzat va halovatni topadiki men uni bayon qilolmayman. Bir ariyetli mümin fakat Allah Teala aldığı eğladı ve eğlişi ham kerek. Allah Teala'dan özgani hiç kaçan öz umidları ve etibarının merkezi kılıp almaslık lazım. Bu hakta uzat Aleyhisselam şundu deydiler.
bu narsani ham esda tutinglar. Haqiqiy ma'nodagi namoz duo orqali hosil bo'ladi. Alloh taoladan o'zgadan so'rash mo'minona oriyatga ochiqdan ochiq qarshidir. Zero duoning bu martabasi Alloh taolaga xosdir. Inson butunlay kamtar bo'lib Alloh taolaga savol bermaguncha va undan so'ramaguncha darhaqiqat u haqiqiy musulmon va haqiqiy mo'min atalishga haqli emas. Islom haqiqati shuki, insonning barcha kuch quvvatlari tashqi yoki ichki bo'lishiga qaramay Alloh taolaning ostonasiga yiqilib tushgan bo'lsinlar. Bir katta motor ko'pgina tarkibiy qismlarini yurgizganidek inson ham o'zining har bir ishi, xatti harakati va sokinligini motorning katta kuchiga bo'ysundirmaguncha u qanday qilib Alloh taolaning uluhiyatiga iqror bo'la oladi? Hamda o'zini inni vajjahtu vajhiya lillazi fatara samawati val arz deb aytayotib haqiqiy muvahhid deb ayta oladi. Og'izdan qanday aytsa unga o'shanday e'tibor ham qaratsin. Ya'ni agar inson o'zining butun e'tiborini Alloh taolaga qaratishini izhor etsa, o'zini ibodat qiluvchi muvahhid deb aytsa, unda to'liq e'tibor unga qaratilishi lozim. Agar shunday holat paydo bo'lsa, u shubhasiz musulmondir, mo'min va muvahhiddir. Ammo kimki Alloh taoladan o'zgadan so'rasa va uning oldida egilsa, u kishi esda tutsinki, u nihoyatda baxtsiz va mahrumdir. Unga bir vaqt keladiki, u quruq so'z va xo'ja kursinlik uchun Alloh taolo tomon egila olmaydi. Namozni tark etish odati va dangasaligiga bir sabab shu ham borki, inson Alloh taoladan o'zgaga egilganida qalb va ruhning kuchi shoxlari bir tomon qilinib, o'sha tomon egilib o'sgan daraxt kabi u tomonga egiladi. Demak, bu narsa nihoyatda muhim. Inson namozni tark etganda, namoz o'qishda dangasalik ko'rsatganda, Alloh taoladan o'zgaga ko'proq so'yanganda shoxlari bir tomonga egdirilgan va u tomon qarab o'sgan daraxtga o'xshab uzoqlashib ketaveradi. Alloh taolo tomonidan qalbida bag'ri toshlik va qattiqlik paydo bo'lib, uni qotirib toshga aylantirib yuboradi. Daraxtning bir tomoniga egilgan, ikkinchi tomoniga burila olmaydigan shoxlari singari qalbi va ruhi kun sayin Xudo taoladan uzoqlashib ketaveradi. Demak, insonning Alloh taolani qo'yib boshqasiga savol berishi nihoyatda xavfli va qalbni titratadigan narsadir. Shuning uchun namozda davomiylik va unga rioya qilish nihoyatda lozim, toki eng birinchi u mustahkam odatda qoyim bo'lsin va Alloh taolaga murojaat qilish o'yi paydo bo'lsin. So'ngra o'z-o'zidan asta sekin u vaqt ham kelib qoladiki inson barcha narsalardan uzilib bir nur va lazzatga voris bo'ladi. Ya'ni u har bir narsadan uzilib Alloh taolaga murojaat qiladi. Unda insonga nur va lazzat ato etiladi. Men yana bu narsani ta'kidlab aytaman. Afsuski, menga Alloh taoladan o'zgaga egilishning kamchiliklarini bayon etish so'zlari topilmadi. Ular odamlarga borib lag'inbardorlik qilishadi. Bu narsa Alloh taolaning oriyatini jo'shqinlantiradi. Zero bu odamlarning namozidir. U undan uzoqlashadi va uni tashlab yuboradi. Men ochiq so'zlar bilan buni bayon qilaman. Bu ish aslida unday emas, biroq yaxshiroq tushunsak bo'ladi. Bir nomusli erkak kishining oriyati jufti halolining biror begona erkak bilan aloqa o'rnatishini ko'tara olmaydi va u erkak kishi bunday vaziyatda u buzuq ayolni qatlga loyiq deb tushunadi.
Balke bazida shunday voqealar yuz ham beradi. Xuddi shunday joshqinlik va ariyat uluhiyatnikadir. Alloh taolo o'ta ariyatlidir. Bandalik vozaga xos duo u zotgagina qaratilgandir. Boshqa birovni ma'bud qilib olish va chaqirilishini u yoqtirmaydi. Demak, yaxshilab esda tutinglar, yana esda tutinglar. Alloh taoladan o'zgaga egilish Alloh taoladan uzilishdir. Namoz yoki tavhid nima deb aytsangiz ham, tavhidning amaldagi ijrosining nomi namozdir. U unda o'zini yo'q deb tushunishi, xoqsorlik ruhi va muvahid qalbi bo'lmaguncha barakasiz va befoyda bo'ladi. Namozda vasvasalarning paydo bo'lishi to'g'risida u zot alayhissalom shunday deydilar: to'liq e'tibori Alloh taolo tomon bo'lmagan kishilarning namozlarida ko'p vasvasalar paydo bo'ladi. Qaranglar, bir tutqun hokim oldida turganida uning qalbida qandaydir vasvasa paydo bo'ladimi? Aslo hech ham. Uning qalbida hech bir boshqa o'y paydo bo'lmaydi. U boshdan oyoq hokimga e'tibor qaratib, hokim qanaqa hukm chiqaradi degan tashvishda bo'ladi. O'sha payt o'z vujudidan ham tamomila bexabar bo'ladi. Xuddi shunday inson sidqi dildan Alloh taolaga murojaat qilganida va samimiy qalb bilan uning ostonasiga yiqilganida shaytonning vasvasa solishiga kuchi yetmaydi. Nima uchun namozni muhofaza qilamiz? Nega namoz o'qiladi? Alloh taolaning namozlarimizga ehtiyoji bormi? Ko'pchilik odamlarda bunday savollar paydo bo'ladi. Bugungi kunlarda dahriylik ta'siri sababli shunday savollar bosh ko'tarib turadi. Alloh taolo g'anidir. Uning bizning ibodatlarimizga ehtiyoji yo'q. Aksincha bizning ehtiyojimiz bor. Bu narsalarni izohlab u zot alayhissalom shunday deydilar: shuni tushunib olish kerakki, biz namozni Alloh taolaning ehtiyoji borligi uchun muhofaza qilmaymiz va o'qimaymiz. Alloh taolaning bizning namozlarimizga ehtiyoji yo'q. U barcha olamlardan g'anidir. Uning hech narsaga ehtiyoji yo'q. Aksincha insonning ehtiyoji bor. Inson o'ziga xayr xohlik tilab Alloh taoladan yordam so'raydi. Sir shunda. Zero darhaqiqat insonning Alloh taolo bilan aloqa o'rnatishi haqiqiy xayr xohlikni topishdir. Shunday kishiga butun dunyo dushman bo'lib qolsa va uni halok qilishga urinsa ham unga hech ziyon yetkaza olmaydi. Shunday kishini deb Alloh taolo millionlab insonlarni halok qilishiga to'g'ri kelsa ham, u yolg'iz kishining o'rniga millionlab insonlarni yo'q qilib yuboradi. U zot alayhissalom sahobalar qanday g'olib chiqqanlarini izohlab shunday deydilar: ixlosga o'xshagan qalblarni zabt etadigan hech bir qilich yo'q. Ular shunday ishlar bilan g'olib chiqqanlar, faqat quruq gaplar bilan emas. Hozir peshonasida nur ham yo'q, ruhaniyat ham yo'q, ma'rifatdan ham hech nasiba yo'q. Namozning ma'rifati ham yo'q, namoz o'qish sababli ato etiladigan nur ham yo'q. Namozlar yuk deb tushuniladi. Alloh taolo zolim emas. Darhaqiqat ularning qalblarida ixlos yo'q. Rasm rusum va odat sifatida qilinadigan zohiriy amallardan hech foyda yo'q. Alloh taolaning fazl marhamati bilan jamoatimizda ko'pchilik samimiy bo'lib namozlar o'qishadi. U zot alayhissalom u davrdagi umumiy holatni tasvirlab berganlar. Demak, bu biz uchun ham saboq hamda ogohlantirishdir. Bu narsalarni e'tiborga olish kerak. U zot alayhissalom shunday davom etadilar: hech kim bundan men namozni haqoratlayapman deb tushunmasin. Qur'onda zikr etilgan namoz u merojdir.
bu namozxonlardan birov so'rab ko'rsinchi, ular Fatiha surasining ma'nolarini ham bilishadimi? 50 yoshlardagi namozxonlarni uchratasiz, biroq namozning ma'nosi va haqiqatini so'rab ko'rsangiz, aksari bexabar bo'ladi. Vaholanki barcha dunyoviy bilimlar bu bilimlar oldida quyi darajadadir. Dunyoviy bilimlar uchun jon jahdi bilan harakat qilinadi. Bu tomonga shunday e'tiborsizlik borki, uni to'ti qo'shdik o'qib qo'yishadi. Musulmonlarning ko'pchiligida bu ahvolni kuzatasiz. Men hatto shuni ham aytamanki, namozda o'z tilingizda duo qilishdan tiyilmang. Xohlasangiz urdu, panjob, ingliz yoki qaysi tilda bo'lsa unda duo qilsin. Ammo bu narsa shartki, Alloh taolaning kalomini qanday bo'lsa o'shanday o'qinglar. Unga o'z tarafingizdan hech narsa qo'shmang. Shuningdek sunnadagi duolarga ham rioya qilinglar. Qur'oni Karim va sunnadagi duolardan keyin Alloh taoladan xohlagan narsani so'ranglar va xohlagan tilda so'ranglar. U barcha tillarni biladi, eshitadi va qabul qiladi. U zot alayhissalom yana davom etib shunda deydilar: agar sizlar namozlaringizni lazzatli va halovatli qilmoqchi bo'lsangiz, o'z tilingizda oz bo'lsa ham duo qiling. Ammo ko'pincha shu narsa kuzatilganki, namozlarni boshni tez-tez urib mukammal qilib olishadi. Shundan so'ng duolar qila boshlaydilar. Ko'pgina mamlakatlardagi g'ayri ahmadiylarda shu odat borki, ular namozni tez-tez o'qib olib, keyin qul ko'tarib duo qila boshlaydilar. Bundan ma'lum bo'ladiki, ular namozni nohaq soliq deb o'ylashadi. Agar ozgina ixlos bo'lsa ham, u namozdan keyin paydo bo'ladi. Ular tushunmaydilarki, namoz o'zi duoning nomi bo'lib, nihoyatda kamtarlik, xoksarlik, ixlos va istirob bilan so'raladi. Katta-katta azimushon ishlarning kaliti faqat duodir. Alloh taolaning fazl marhamati eshiklarini ochadigan birinchi bosqich duodir. Namozni rasm rusum va odat-tusida o'qimoq foydali emas. Aksincha, bunday namozxonlarning namozlari mustajob bo'lishiga qaramay, Alloh taolo o'zi ularni la'natlagan va ularga halokat yuborgan. Alloh taolo o'zi vaylulil musallin deb marhamat qilgan. Bu oyat namozning haqiqati va uning ma'nolaridan bexabar kishilar to'g'risidadir. Sahobalar esa ularning tili arab tili bo'lib, uning haqiqatini yaxshiroq tushunar edilar. Shuningdek, biz uchun uning ma'nolarini tushunib, o'z namozlarimizda lazzatni paydo qilish shart. Biroq bu kishilar ikkinchi payg'ambar kelib go'ya u namozni yo'qqa chiqargan deb o'ylashadi. U zot alayhissalom o'zlariga qarshi gapirgan kishilar haqida shu narsani aytmoqdalar. Ya'ni men ularga o'z tilingizda duo qiling deb aytganimda, ular bu yangi shariat olib keldi deb aytishadi. Qaranglar, bundan Alloh taolaga hech foyda tegmaydi. Aksincha, Alloh taolo oldiga egilishga fursat berilishi inson uchun foydalidir. Alloh taolaga iltijo qilish sharafi ato etiladi. Undan u ko'pgina qiyinchiliklardan najot topa oladi. Men hayronman, bu kishilar qanday hayot kechirishadiki, ularning kuni ham tuni ham o'tib ketadi va ular o'zlari uchun bir xudoning borligini bilmaydilar. Esda tutinglar, shunday kishi bugun ma yo ertaga ma haloq bo'ladi. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: men bir ahamiyatli nasihat qilaman. Koshki edi u odamlarning qalbiga o'tsa. E'tibor beringlar, umr o'tib ketmoqda. G'aflatni tark etinglar va tavba tazarruq qilinglar. Yolg'izlikda Alloh taoladan u imoningizni saqlashi, sizlardan rozi bo'lishi uchun duo qilinglar.
yana bir oranda haqiqiy namoz nima ekanligi to'g'risida u zot alayhissalom nasihat qilib shunday deydilar: vallazina jahadu fina lahdiyannahum subulana, jahon jahadi bilan uning yo'lida harakat qilib turinglar, ko'zlangan maqsadga yetasizlar, ya'ni harakat qilinglar, jihod qilinglar, tavba va istig'for alloh taologa yetishish vositasidir. Bunga diqqat qilish lozim. Alloh taolo shunday deydi: kim bizning yo'limizda sa'y harakat qilsa, biz ularni to'g'ri yo'llarga yo'llaymiz. Alloh taolo hech kimga baxillik qilmaydi. Negaki ana o'sha musulmonlardan qutub abdol va g'oslar bo'lib o'tganlar hozir ham uning rahmati eshigi yopiq emas. Unga pokiza qalb bilan murojaat qilinglar, namozni chiroyli qilib o'qinglar, duolar qilib turinglar, bizning ta'limotimizga amal qilinglar. Biz ham sizlar uchun duo qilamiz. Esda tutinglar, bizning yo'limiz aynan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning va sahoba ikromning yo'lidir. Bugungi kunda zohid va sufiylar ko'p bidatlarni chiqarib olganlar. Ular har qanday chillalar, zikrlarni to'qib olganlar. Biz ularni yoqtirmaymiz. Ko'p kishilar bu ish uchun qanaqa duo bor, qanaqa duo qilish kerak deb so'raydilar. Haqiqiy narsa namozdir. Har bir ahmadiy namozga e'tiborini qaratishi lozim. Islomning haqiqiy yo'li Qur'oni Karimni tadabbur bilan o'qish, undagi bor narsalarga amal qilish, diqqat bilan namoz o'qish, duolar qilish va Alloh taologa e'tiborini qaratib, unga egilgan holda iltijo qilishdir. Demak, Me'roj bosqichlariga yetkazadigan narsa faqat namozdir. Agar namoz bo'lsa, har bir narsa bo'ladi. Alloh taolo huzurida turadigan kishining qalbini eritadigan namoz Me'rojga yetkazadi. U zot alayhissalom farz namozlari bilan birgalikda tahajjud namoziga ham urg'u berganlar. Ansorlar o'zgacha bunga e'tibor qaratishlari lozim. U zot alayhissalom shunday deydilar: agar bu hayotning barcha nafaslari dunyoviy ishlar bilan o'tib ketsa, unda biz oxirat uchun nima yig'dik? Xususan tahajjudga turib uni zavq shavq bilan ado etinglar. O'rtadagi namozlarda ishlar sababli inson sinovga duch keladi, ya'ni namozlar kechki yoki ba'zida qazo ham bo'lib qoladi. Rizq berguvchi zot Alloh taoladir. Namoz o'z vaqtida o'qilishi kerak. Gohi gohida peshin va asr namozini jamlab o'qisak bo'ladi. Alloh taolo zaif kishilar borligini bilib bu ruxsatni bergan. Ammo bu ruxsat uch namozni jamlash uchun emas. Odamlar ish yoki boshqa narsalar bois jazolanishadi hamda hokimlarning noroziligiga duch kelishadi. Agar ular Alloh taolo uchun aziyat cheksalar naqadar yaxshi. Dunyoviy ishlar sababli odamlar aziyat chekishlari mumkin. Agar farz namozini ado etish va Alloh taolaning ahkomlariga amal qilish uchun biroz qiynalsa ham hech ziyoni yo'q. Alloh taolaning katta fazl marhamatidirki, u payg'ambar sallallohu alayhi vasallam orqali hech bir qiyinchilik va mashaqqatsiz komil va mukammal aqidalar yo'lini bizga ko'rsatdi. Alloh taolo bu davrda sizlarga ko'rsatgan yo'ldan ko'pgina ulamolar hozirgacha mahrumdir. Alloh taolo ahmdiylarga Masih Ma'ud alayhissalomni tan olganliklari uchun bu yo'lni ko'rsatib qo'ydi. Demak, Alloh taolaning ushbu fazl marhamati va ne'matiga shukronalar keltiringlar. Shukrona keltirish uchun esa chin qalbdan solih amallarni bajaringlar. Ular rost aqidalardan keyin ikkinchi o'rin egallaydi. O'z ahvolingizdan yordam olgan holda Alloh taolo rost aqidalarda sobit qadamlik ato etsin va solih amallarni bajarishga kuch quvvat ato etsin deb duo qilinglar. Ibodatlar namoz, ro'za, zakot va hokazolardan iborat. Endi o'ylab ko'ringlar. Masalan, namoz esa bu dunyoga kelgan, biroq bu dunyodan emas. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qurratu ayni fi salot deb marhamat qilganlar. U zot alayhissalom haqiqiy tavhidni mukammallashtirishni izohlab shunday deydilar: haqiqiy tavhid barcha maqsad muddaolar manbasi.
va barcha kasalliklar muolajasi va davosi faqat Alloh taolaning zoti ekanligiga ishonganda mukammallashadi. La ilaha illallohning ma'nosi ham shu. Sufilar iloh so'zidan maqsud, mahbub va ma'bud degan ma'nolarni anglashganlar. Shubhasiz haqiqat shuki, inson komil tavhidga sobit qadam bo'lmaguncha unda islomning muhabbati va buyukligi qoyim bo'lmaydi. Men yana haqiqiy mavzuga qaytib aytamanki, unga namozda lazzat va halovat topla olmaydi. Bu asosiy narsadir. Inson nopok irodalari, buzuq rejalari barham topmaguncha hamda manmanlik uzoqlashib, o'rnini kamtarlik, xoqsorlik egallamaguncha Alloh taolaning haqiqiy bandasi deb atala olmaydi. Komil bandalikni o'rgatish uchun eng yaxshi muallim va eng yaxshi tushuncha namozdir. Men yana sizlarga xabar qilamanki, agar sizlar Alloh taolo bilan haqiqiy aloqa o'rnatmoqchi bo'lsangiz, namozga mustahkam rioya qilinglar. Shunday rioya qilinglarki, nafaqat jismingiz, tilingiz, balki ruhingizning irodalari va shijoatlarining barchasi namozga aylanib ketsin. Alloh taolo barchamizga haqiqiy tavhidga qoyim bo'la turib, o'z namozlarimizni muhofaza qilgan holda halovatli namoz o'qishga kuch quvvat ato etsin. Biz Alloh taolodan o'zgani ma'bud qilish o'rniga doimo Alloh taoloni haqiqiy ma'bud qilib oluvchi bo'laylik. Mening bilishimcha Ansarullohning ijtimosi qayerda o'tkazilayotgan bo'lsa, u yerda shom va xuftan namozlarini o'qish uchun sharoitlar yo'q. Zera kechqurun bir aniq vaqtdan keyin ular u joyni bo'shatishlari lozim. Agar bu gap rost bo'lsa, unda ma'muriyat boshqa joyda jamoat bo'lib namoz o'qish uchun sharoitlar yaratish kerak. Kelgusida ham o'z ijtimolarini besh mahal namoz o'qishga sharoitlari mavjud joylarda o'tkazishlari lozim. Alloh taolo bu ijtimoni muvaffaqiyatli qilsin va bizni haqiqiy ibodat qilguvchilarga aylantirsin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر